Seva mande baralam. Sevgiden kuy. Ha, lazı hali kemettiler de. Oo, şir çoylan yani, terlap koyduklar. Salam Dilnoz. Vay Dilnoz, to'xting. Choy ichdingizmi? Nima bu? Shakar o'rniga atashib kimdir dori qo'shib qo'ygan ekan. Hali almashtirishga ulgurmagandim, ish bilan mashg'uldim. Dilnoz, bir pasta shoshma-shosharlik qilib ichib qo'yganingizni qarang. Ko'rsatuvga ta'sir qilmasa bo'lgani endi. Almashtirish kerak. Nima ko'rsatuvga ta'sir qiladi? Xavotir olmang, latofat, hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'rsatuvni boshlaylik. Latofat? Qanaqa latofat? Ismim Laziza Dilnoz. Ha, Laziza, uzr, qanaqa dori edi o'zi bu? Xotiraga ta'sir qiladigan dori edi. Xotiraga? Voy, ko'rsatuvimiz boshlandi, tezroq boshlashimiz kerak. Boshlaymi? Ha, boshlang, boshlang. Man bu yerda o'tirmasmidim? Bu yerda o'tiradim. Almashgan edi Dilnoz, sizda yo'q? Almashgan degan? Ha. Ha. Lekin qo'rqityapsiz odamni. Yo'q, hammasi yaxshi. Boshladingmi? Ha, aziz teletomoshabinlar, shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Bizga ajratgan vaqtingiz uchun juda ham minnatdormiz. Dilnoz. Ko'rsatuvimiz. Nimaga sharmanda qilasiz odamni? Ha? Tugatyapsiz-ku dasturni, boshlang. Hamma bilan suhbatlashing. Endi boshladingmi? Endi boshlanyapti Dilnoz. Bo'l, ketdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan diydorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Shirchoy ko'rsatuvida shirin tongni birgalikda qarshi olish yana bir kun muborak bo'lsin deb qolamiz. Albatta, efirda Shirchoy ko'rsatuvi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, sizlar bilan Dilnoz G'afforov va Aziza Azimxonova birgalikda Shirchoy ko'rsatuvini o'z odatda biz Dilnoz uyaltiryapsiz muxlislarni oldida. Nimaga? Laziza Nozimxonova. Voy, Laziza dedim-ku. Tanimayapsizmi? Latofat deysiz, Aziza deysiz, bilmadim dastur oxirigacha. Gulchehra deysizmi, bilmayman. Ha, Laziza bo'lim. Laziza bizni qandaydir bir sahifa kutayotganga o'xshaydi. Xotiringiz joyiga keldimi? To'g'risini aytsam yo'q. Kimdir ishora qilyapti-ku, anaqa fitness taqiqa ishora. Voy, Dilnoz, Dilnoz. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, ananaga ko'ra ayni daqiqalarda e'tiboringizga fitness daqiqa sahifasini havola etamiz. Unga qadar esa so'z beraman, Dilnoz bilan gaplashib olamiz. To'g'rimi, Dilnoz? Va xotiralarimizni ham birgalikda bajaramizmi? Ha. Gaplarimni eslab qoldingiz-a, to'g'rimi? Eslab qoldim. Xotiringizni yo'qotdingiz, adashib choy ichib qo'ydingiz. Bu menga ma'lum, sizni tushunyapman. Bekitishga harakat qilaman, lekin mehmonlarimizga aytmaymiz-a? Yo'q, mehmonlar bilib qolishmasin, muxlislar ham bilib qolishmasin. Iloji boricha Dilnoz, xo'p, uyaltirmayman meni. Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'p, xotiram hammasi yaxshi bo'ladi. Dastur tugashi bilan shifokorga boramiz. O'zim ham tashvish solyapti. Xuddi onamdek mehribonsiz, rahmat xola. Xola? Bu yana nimasi Dilnoz? Bunisi endi o'tib tushdi. Kulaymi, yig'laymi hozir Dilnoz? Maylim. Xuddi yosh bolaga o'xshab qoldingiz. Yosh bola bo'lish. Mazza-ku. Shunday pul to'lasan, televizor yoqasan, milliy telekanallarga qo'ysan, Shirchoy ko'rsatuvida multfilm, demak, hozir bolajonlarimiz e'tiborlariga multfilm havola etamiz. Yo'q. Nima deysiz? Hali vaqtli, Aziza. Laziza. Hali erta.
oldin mehmonimizni studiyaga taklif etaylik. Ha, demak hozir mehmonimiz mahoratli animator bo'lish kerak. To'g'ri topdimmi? Albatta, juda ham to'g'ri topdingiz, yanglishmadingiz. Aziz muxlislar, bizning dasturimizning ilk mehmoni mahoratli rassom, animator va rejissyor Javlon Turdixo'jayev. Aytdim-ku animator deb. Assalomu alaykum. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Javlon aka. Kelibsiz. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Qani marhamat. Avvalan bor sizni ananaga ko'ra shirchoy bilan siylaymiz. Tatib ko'ring va baho bering. Rahmat. Bunga dori qo'shilmaganmi? Yo'q, yo'q, qo'shilmagan. Ana Dilnoz qaray. Mayli, keyin sizga tasvirga olish ishlari yakuniga yetgandan so'ng aytib beraman. Juda ham bir qiziqarli voqea bo'ldi, hodisa bo'ldi. Azizaxon. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Laziza deyaptilar, Laziza deyaptilar. Javlon, marhamat, teletomoshabinlar, muxlislarimiz bilan salomlashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Ekran qarshida o'tirgan hamma-hammaga, ayniqsa bolajonlarimizga xayrli tong, xayrli kun tilagan holda, yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Siz bilan diydorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ayniqsa sizni nafaqat bolajonlar, balki kattalar ham yaxshi ko'radi, chunki multfilmni menimcha hamma birdek sevadi, to'g'rimi? Ayniqsa Dilnoz bugun xuddi bolalar kabi beg'uborlar, bilasizmi? Ana endi sizga savollar bilan murojaat etishni boshlaymiz. Kliplar borasida to'xtalsak dastlab. Shohruh, Shahzoda, Ruxshona va ko'plab boshqa san'atkorlarimizga aynan animatsion yo'nalishda kliplar tayyorlagansiz. Bu fikr, g'oya qanday paydo bo'lgan? Har doim har xil bo'ladi. Misol uchun bir xil holatlarda o'zimizdan bironta ashula yoqib qolsa, o'sha xonandaga yoki o'sha guruhga murojaat qilamiz. Misol uchun bizda bir g'oya bor, bizda bir g'oya bor deb, misol uchun hattoki o'sha g'oyalarini ssenariy yoki raskadrovka ko'rinishida ko'rsatishimiz ham mumkin. Lekin ko'pincha o'sha xonandalarning o'zida murojaat qilishadi. Misol uchun Shahzoda, Rayhona bular o'zligi murojaat qilishgan. Bizani yaqin do'stlarimiz bor, xabaringiz bo'lsa o'sha Sanjar Matkarimov, Narimon Sultonxo'jayevlar bilan ko'pincha hamkorlikda ishlaganmiz. Ko'pincha ulardan bu g'oya chiqadi. Keyin bular ssenariylarni yozgandan keyin meni chaqirib tushuntirishadi. Keyin o'sha ssenariy asosida qo'shiqni matnlariga qarab, qo'shiqni musiqasiga qarab turib, personajlarni, o'sha qahramonlarni chizamiz. Bir savol har doim juda ham qiziqtiradi. Aynan Shahzoda xonandamizni Chikko qo'shig'iga klip tasvirga olingan. Lekin hali ungacha Chikko, ya'ni Xalid dunyoga kelmaganda, to'g'rimi? Bu tasodifni qarang, hattoki uni jingalak sochlari, qo'ng'iroq sochlari, lekin o'sha Chikkodagi qahramonga juda ham o'xshaydi. Shunchaki tasavvurdagimi yoki bir tasodifiy bir mos kelgan o'xshashlikmi? O'sha qo'shiqni matnini o'zida sochi jingalak, erkatoy deb aytib o'tilgan. O'sha misol uchun personajni chizayotgan paytimda avvalambor o'sha matniga, ashulani matniga e'tibor berib chizilgan. Undan tashqari o'sha chizayotganimizda Shahzodani o'ziga harakat qilganmiz, Shahzodani o'ziga o'xshatish uchun. Chunki baribir farzand onaga o'xshaydi. Lekin bu o'xshab qolgani bu tasodif. Endi baribir shunaqa savollar ham borki, biz sizni ijodingizga, hayotingizga qiziqqanimizda institutda ham ta'lim olmagan ekansiz. Bu tasodifiymi yo o'tta darajadagi qiziqishmi, kasb sevishlikmi? Bu je aytayotganingizda juda ham o'ta darajada qiziqishdan kelib chiqqan narsa, o'zi aslida bolalikdan boshlangan desa ham bo'ladi. Opam, akalarim, yaqinlarim qo'llab-quvvatlagani uchun, lekin baribir shunchalik darajada bo'lib ketadi deb men shu sohada ishlab ketaman deb o'ylamas edim. Chunki bolalikda orzu qilganman, lekin qiyinchiligini ko'rib men ishlamasam kerak deb o'ylaganman. Lekin bitta qahramonni dunyoga kelishiga qancha vaqt ketishi, millat topilishi, o'sha sekundaga 20 ta, 15 ta kamida yoki 25 ta rasm chizishini ko'rib, men xayolimga ham keltirmaganman, shunaqa chiza olarkanmanmi men ham vaqt soat kelib, lekin juda ham qiziqqanman bu narsaga. O'zim qiziqqanim uchun hech qaysi sohada bir institutda, kollejda o'qimagan bo'lsam ham, o'zim
o'rganib internetdan yoki boshqa nimalardan video kuzatuvlar jarayonlarini ko'rib, dars video darsliklardan ko'rib sekin-sekin o'rganganman. Ayniqsa mana oxirgi Shohirxonning oxirgi klipida bu yaqqol o'sha so'zlaringizni isboti bo'lgan. Ayniqsa rejissyor Narimon Sultonxo'jayev, xonanda Shohirxon, aktrisa Asal Shodiyeva. Lekin menimcha o'xshagan, to'g'rimi? Harakat qilgan. Bir necha urinishlardan kelgan. Lekin uzoq davom etdi. Klip tayyor bo'lgunga qadar juda ham ko'p vaqt ketib qoldi. Unda masalan o'zi 2 oy, 3 oy mo'ljal qilgan edik, unga bir 4-5 oy ketib qoldi kamida. O'zi odatda multfilm osonmi yoki klip ishlash jarayoni sizga ko'proq qiziqmi? Qaysi bir qiziqroq? Menga masalan klip qiziqroq chunki musiqiy bo'ladi. Ayniqsa agar qo'shig'i chiroyli bo'lgan bo'lsa, odam mazza qilib eshitadi, ilhomlanib yanada. O'zi hozirgi kunda ijodiy yangiliklar to'g'risida aytib o'tsangiz, qanday multfilmlar, qanday kliplar ustida ish olib boryapsiz? Biz Ayzaxon bilan o'zimiz keyin kelishib olamiz. Layzaxon bilan uzr. O'tgan yili Kenja Botir nomli qisqa metrajli 15 daqiqalik multfilm ishladik. Sirojiddin Rustam ssenariy muallifi. Ssenariy muallifi shuni ikkinchi qismini ishlash bosqichida turibmiz. Undan tashqari yana agar kliplar borasida gapiradigan bo'lsak, eski o'sha hammaga mashhur o'zimizning Setora guruhi yana qaytadan tiklanish arafasida turibdi. Ular bilan birga Farafira degan Farafira degan klip. Setora guruhi yangi klipni suratga olish arafasida demak. Endi bu klipmi yoki animatsiya qanaqadir? Bu animatsiya boshidan oxirgacha. Boshidan oxirgacha. DJ Pilgrim, o'sha Ilhom Yulchiyev. Yulchiyev. Bastakor. Bastakor. Farafira, endi bu qanaqadir bir avtomashinani signal haqidami Farafira? Hozircha sir bu narsa. Demak. Demak, avtotestga qanaqadir bir bog'liqligi bormi? Avtotest o'quv markazi bilan bog'liqlik taraf bor, to'g'ri. Demak, birgalikda hamkor. Hamkorlikda ishlanish arafasida. Men uchun juda ham qiziq, menimcha teletomoshabinlarimiz ham qiziqib qolishdi. Tomosha qilamiz, kuzatamiz, bahramand bo'lamiz va tomoshabin sifatida baho berishga muvaffaq bo'lishimiz mumkin. Lekin bundan avval ishlagan ishlaringiz juda muvaffaqiyat olib kelgan va omadli chiqqan desak, menimcha hech qanday xato bo'lmaydi. To'g'rimi, Dilnoz? Albatta. Avvalo samimiy suhbat uchun, qolaversa, tashrif uchun teletomoshabinlarimizga o'zingizni samimiy dilxorlaringizni izhor qilishingiz mumkin. Barcha vatandoshlarimizga, yurtdoshlarimizga, ayniqsa ijodkorlarimizga ijodiy barkamollik tilaymiz. Kasbkorlarimizga, hammamizga baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qiziqarli suhbat va tashrif uchun sizga minnatdorchilik izhor etamiz. Efirda yangiliklar, studiya mikrofonlari qarshisida Dilnoz G'afforov. Bizning hozirgi muxbirimizning navbatdagi lavhasi Samarqand viloyatining Pazdarg'om tumanidan olib borishadi. Demak, marhamat. Men Dilnoz, xayolingizda monitorga qaryapsiz, lekin meni ko'rib qoldingiz. Siz yangiliklar orasida nima qilyapsiz? Dilnoz, biz Milliy telekanalda Shirchoy studiyasidamiz. Shirchoy yorqin lahzalarga boy. Birinchidan, ikkinchidan hozir muxbirimiz mana bu yerdan xabar beradi bo'lmaydi. Noto'g'ri matn bo'ldi. Dilnoz. To'g'ri ta'sir qilyapti menimcha. Aziz teletomoshabinlar, Shirchoy ko'rsatuvi davom etadi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, Shirchoy dasturida ana endi esa foydali nonushta sahifasiga navbat. Bugun Shirchoy dasturida ishtirok etadigan navbatdagi mehmonimizni siz bilan tanishtirib o'tamiz va ularni bir necha soniyalardan so'ng kutib olishga muvaffaq bo'lamiz. Kutib oling, qarshi oling. O'zbekiston 24 telekanalining boshlovchisi Jamshid Umirzoqov. Assalomu alaykum. O'zim ham aytdim, nima uchun yangiliklar haqida gapirgan ekan. Ana, yuring, kutib olamiz Dilnoz. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'layotganingizdek, biz ayni daqiqalarda Shirchoy dasturining oshxonasidamiz. Vadaga binoan mehmonimizni taklif etdik, Jamshid Umirzoqov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, do'stlar. Assalomu alaykum. Siz bilan diydorlashganimizdan juda ham xursandmiz. Marhamat, teletomoshabinlaringiz bilan salomlashib olish imkoniyati. Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Tong muborak bo'lsin. Yaxshi kayfiyat hammaga hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Yangi kun sizga ham muborak bo'lsin deymiz. Qolaversa, aziz muxlislar, ma'lumot tariqasida aytib o'tish joizki, bugun 13-fevral.
xalqaro radio kuni. Jamshid, sizga alohida muborakbod etamiz. Ajoyib-ku. Rahmat, xursand bo'ldim. Garchi hozir faoliyatim radio bilan bog'liq emas, lekin har holda o'zagimiz baribir radioga borib taqaladi. Ana endi Jamshid, bizda foydali nonushta sahifasi nima hozirlab berasiz? Aslida Yevropa taom bo'lsa ham, lekin bizni quymoq eslatadigan shirin, mazali va eng muhimi hazmi oson bo'lgan taom. Tuxum dietologlarning aytishiga qaraganda tuxum xolesteringa boy emas. Bunda ozdirish xususiyati bor. Demak, isbotlangan, yesak bo'ladi. Albatta. Shu tufayli ham ertalab emas, asosan kechki tanovulda ham tuxum, qaynatilgan tuxum, tuxum bilan bog'liq har qanday taom bu kechqurun insonni ertalabga qadar bo'lgan o'sha jarayonni ozdirishga ancha yordam berar ekan. Ko'rsatuvlar nomi juda ham zo'r ekan. Shunga monand taklif qilasizlarmi shir choy ichishni? Albatta, albatta, Qamaqamat. Bugun sizlar yo'q, yo'q, bu sizniki, meniki, meniki naryoda, mayli. Ko'ring, Jamshid Bahodiriy, aytib buyurmaysiz, chunki Dilnozning xotiralari bilan bog'liq bo'lgan. Dilnoz tayyorlagan shundoq bilinyapti. Ajoyib deb aytishimiz kerak odatda, lekin shakar qo'shilmapti. Shakar, endi siz shortaga yaxshi ko'rasizmi deb sut qo'shilmapti. Shir axir bu sut deganiyu. To'g'ri. Yo'q, hozir albatta ham yaxshi. Bu hozir aziz muxlislar, shirchoy bugun bizning kostyumimizga haqiqat go'y Jamshid aka tashrif buyurdilar. Rahmat. Kerakli bo'ladigan masalliqlarni sanab o'tamiz, ha, deb. Rahmat. Tuxum, shubhasiz yuqorida ta'rifini keltirganimiz va bulg'or qalampiri bu yerda juda ham ajoyib ishtaha ochar, o'sha yeganda boshqacha ta'm beradigan, bilasizmi? Qizil bulg'or qalampiri bilan yashil rangdagisi tamomila boshqacha bir ta'mga, xususiyatga ega bo'ladi. Ularning missiyasi boshqacha. Va pomidorlar ziravorlar bilan hech qachon amaliyotda bezab ko'rmagan ekanman. Mana marhamat ko'katlar bilan bezashimiz mumkin. Piyoz bizga yordam beradi, ko'p piyoz. Shekirsa bo'ladimi? Ishni nimadan boshlaymiz? Xo'sh, bulg'or qalampiri imkon bo'lsa avval tozalab olish kerak, shubhasiz, lekin bilasizmi, uni urug'i aslida foyda hisoblanadi, lekin men amaliyot masalasida men nima dedim, aziz tilim fikrdan sargina uzoqlashgan bo'lardi. Qani marhamat. Bugun Laziz bitta holatni tushuntirib bering. Siz bilan do'stimiz Dilnoz bilan ham aka-ukadek bo'lib ketganmiz, lekin Dilnoz bugun negadir o'ziga o'xshamayapti. Boshqa efirlardan farqli bo'lar. Nimadir sodir bo'ldimi? Shir choy ichaman deb dori qo'shilgan choyni ichib qo'yibdilar, adashib. Menga zarar yetkazmaydimi bu ularni holatlari? Yo'q, sekin-sekin xotirani tiklashga harakat qilyapti. Umid qilaman. Sirchoy dasturini bugungi mehmoni Dilnoz. Dilnoz, marhamat. Jahongir aka, biz sizni ko'rganimizda juda ham xursandmiz. Albatta, ijodingizga juda ham qiziqamiz. Ayniqsa o'ynagan rollaringiz. Jamshid Umurzoqov. Ha, yo'q, mayli, rahmat. Jamshid Umurzoqov, ha, Jamshid aka, biz sizni har tomonlama, biz hayotda ham juda ham yaxshi do'stmiz. Rahmat. Malaxov yoki Anvar Azimov demaganlarga ham. Minnatdorman. Xo'sh, bugungi dastur mehmoni sifatida qani bir tashabbus qo'lga oling. Ko'rsatimiz mehmonsizsiz-ku, buni juda ham yaxshi bilaman. Jamshid aka. Jamshid aka, lingiz ham. Ororida o'zlariga ham kelib qoladilar. Ororida qisqa bilan odam o'z muvaffaqiyatli toblari qo'shdi. Muvaffaqiyatli, xo'sh. Nima bo'lgan taqdirda ham mana tabiatni o'zi bizga kesish uchun belgilar qoldirgan. Har holda men shunaqa hisoblayman. Va keling, uni ikkiga bo'lishimiz kerak. Dilnoz. Tabiiy. Menga ham kerakli bo'lgan anjomlarni olib bersangiz, qarashib yuborishim mumkin bo'ladi. Nima olib beray? Agarda bu davrda idish. Laziza. Labbay Jamshid. Bu ish to'g'ri bo'lyapti deb umid qilaman. To'g'ri. Agarda nimadir xatolik bo'lsa, siz aytishingiz mumkin, juda ham yaxshi. Mayda-mayda qilib. Qurbon ona sifatida. Mayda-mayda qilib. Yana ham taram qilishimiz kerak, to'g'rimi? Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, oshxonamizda ish qizg'in pallada mana hamkasbim Jamshid Umurzoqov bulg'ori qalampirini maromiga yetkazib to'g'rayaptilar. Men esa pomidorni. Dilnoz, siz nima uchun ish bilan band emassiz? Men ko'proq kuzatish bilan hozir bandman, to'g'risi. Demak, aziz muxlislar, biz ayni daqiqalarda mana guvoh bo'lib turganingizdek, masalliqlarni to'g'rab olishga harakat qildik. Endi nima qilamiz, Jamshid tovoni? Bilasizmi, Layzaxon nimaga ko'p bulg'or qalampirini qizil rangidan to'g'ramadim. Asosan bu tomat sousiga o'xshash bir ta'mni, taxir ta'mni chiqargani uchun biz asosan dominant yashilni qildik. Tushunarli. Demak, yanada mazaliroq bo'lishi uchun turib turishi mumkin. Bilasizmi, ayni daqiqalarda teletomoshabinlarimizga bir narsa juda ham qiziq bo'lishi mumkin. Jamshid Umurzoqovning kun tartibi qanday o'zi? Reja bilanmi, rejasizmi? Albatta, marhamat, tanishing. Bizning kun tartibimiz ertalab vaqtli chiqib, albatta yuguraman. Hozir yangi yashash manzilimda bunday sharoitlar borligi uchun bajondil bu ishni bajaraman. Toki yoz kelib, juda kunlar isib ketmasdan avval yugurib olaman. Ana undan keyin qadrdon ishxonamizga, O'zbekiston 24 telekanaliga ketaman.
Men tushlikda, tushlik qilish uchun tashqariga chiqqanda soat kechqurungi 9 bo'ladi. Tushlikda. Shu bilan kun tartibi o'zini qo'yib ketadi. Juda rejali edim. Nima sizning kayfiyatingizni buzishi mumkin ish jarayonida? Endi tasavvur qiling, shu ishxonaga yoki biron bir joyga o'z vazifangizni bajarish uchun borganingizda hamma tayyor, lekin kimdir yoki yoshlik qilib, yoki bo'lmasam charchagan tufayli loqaytlik qilsa, mana mana shu narsaga toqat qila olmayman. Loqaytlik va yolg'onchilik kayfiyatga ta'sir qiladi. Demak, siz har bir rejangizga ham o'zgacha tarzda yondashasiz. Mas'uliyat hamma singari, biz shunchaki buni idrok qila olmaymiz, bilasizmi? Biz hammamiz alohida ishimizni sevamiz. Masalan, kameraning qizil chirog'i yoqilishi bilan yoki masalan biz bilan bog'lanib turuvchi rejissyorni Incom kichik naushniklar orqali boshladi deyishi bilan biz hamma narsani avtomatik tarzda ortga tashlaymiz va chiroyli kulish bizga zarur bo'lgan kayfiyat va o'sha qarashlar bilan boshlaymiz. Buni o'zi ham aslida biz har doim ham ifoda qila olmaydigan, idrok eta olmaydigan, lekin har qanday vaziyatda tayyor turishni taqozo qiladi. Darvoqa sariyog' bilan juda ham mazali bo'ladi. Juda ham yaxshi tanlov bo'ldi bungisi. Sariyog' bilan birinchi pomidorlarni qovurib olamiz, keyin aytib o'tganingizdek, bulg'ori qalampirini unga qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Biroz qizarib olsin-a. Albatta. Pomidorlar marhamat ko'rishingizlar mumkin. Bir biz xalq tilida aytadigan bo'lsak, chala o'ldirib olamiz ularni. Juda to'la qolmaymiz, chunki ularni yoniga hali tuxumlar ham qo'shiladi, undan keyin chiroyli bir mix bo'lishi kerak. Tamlar gammasi. Odatda o'zi bo'sh vaqtingizda ko'proq agar bo'lsa, nima bilan shug'ullanish yoqtirasiz? Bo'sh vaqt qolsa, asosan bo'sh vaqt qolsa, radio masalasi juda ham yaxshi gap aytdingiz, Azizxon, Dilnyoz do'stim, siz bilan biz dublyajga qatnaganmiz, ozmi ko'pmi sirlardan voqif bo'lganmiz. Mashhur adiblarning asarlarini radio talqinini o'qib beraman har doim. Oxirgi o'qiganim afsuski, menkim Sohibqiron Jahongir Timur asari bo'ldi. Marsel Breyon yozgan, juda ham muvaffaqiyatli. Buni qarang, ajnabiy bir yozuvchi o'zbek sarkardasi haqida shunday chiroyli bir xotiralarini yozsa, o'zbek sarkardasini tilidan, ya'ni birinchi shaxsda yozilgan. Men uchun qiyin bo'ldi, lekin uni zavqlandim, miriqib o'qidim. Kitob o'qishga bo'lgan mehrimni oshirdi keyin. Darvoqa, nonushtamiz haqida. Mana bu sel hammani jonini oladi, xayolini o'g'irlay oladi. Kunni qaysi qismi bo'lishini qat'iy nazar. Bu yerda pomidorni seli bilan haligi bulg'or qalampirni seli ham bir ajoyib mixni hosil qilgan. Lazizaxon, ruxsat berasiz, tuzni bu safar amletga kamroq solamiz. Erta tongdan o'zim olganda yengil tamaddilarda tuz sho'r bo'lmasligi kerak. Insonni tanasi hech narsa tanovul qilmagan, iste'mol qilmagan bir pallalarda har qanday ta'mni, maza yoki bo'lmasam o'ziga xos bir ingredientni bor ta'mi, bor funksiyasi bilan qabul qiladi. Shuning uchun tuzni kamaytiramiz. Tuz illo bizni ortiqcha vazndan ham xalos qiladi, qachonki uni kam qo'shsak. Shu tufayli ham tabga ko'ra deymiz-u. Hozir ko'p qo'shmadim deb o'ylayman, yana ozgina aralashtirganimizdan. Lekin ko'rinishi gap yo'q. Endi mazasini tatib ko'rsak. Do'stlar, nima deysizlar? Yevropaning omletini bugun o'zbekcha bir ziravorlar bilan boyitsak. O'zgacha ta'm berishi mumkin, chunki mana bizda qarang qanday issiq nonlarimiz bor studiyada. Albatta. Sovib ulgurmagan bo'lsa. Kashnich urug'i. Shuningdek, kichkina zira, bitta xavonchada tuyilgan xavoncha deylardi. Hozir shunaqa desanglar, agar shunga xavoncha to'g'ri. Ikkita bosh asosiy barmoqda kaftir yashirilgan hisobda bu yetarli. Lekin shunaqa deymiz-u, oxirgi paytda sezgan bo'lsangiz, o'sha yangi kirib kelayotgan xorijiy, ayniqsa fransuz taomnomasida eng oxirida salatning ustiga mana shunga o'xshash ziravorlar sepilyapti, ko'ryapsizmi? Albatta, kuzatdingizmi? To'g'ri. Qishloqning ustiga. Aziz muxlislar, hurmatli bekajonlar, ana endi ziravorlar, tuz, menimcha maromida dimlasak ham bo'ladi. Olovni biroz pasaytiring, to'g'rimi? Albatta, albatta. Dimlash bu o'zini yog'iga o'zini qovurish degani. Mayli, birozgina qovurilsin, obi-tobida bo'lsin, undan keyin esa ishda qochib. Muhimi eslab qoling, bu yerda eng muhimi tuxumni shakli emas, katta kichikligi emas, qaysi bir ziravorlarni qo'shish emas, muhimi mehr, muhimi suhbatdosh bilan qiling, haqiqatda mazali chiqadi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, bir necha daqiqalardan so'ng taomimiz tayyor bo'ladi. Demak, Dilnyoz. Dilnyoz shoshib ketyapti. Dilnyoz shoshyaptilar, Dilnyoz uchun. Hammasi toza, lekin bilasizmi, baribir ko'ngil xotirjamlik uchun. Albatta, biz odatlanganmiz.
restoranda ham, to'y hashamlarida ham bir marotaba. Ruxsat berasiz, endi bu safar gentlemanligi o'zim olsam, butun efir mobaynida o'zingiz pishirdingiz. Bu hodisa sodir bo'ldi va nihoyat siz kutgan hodisa, Dilnoz, do'stim, shuni sal chetroq. Qo'lingiz kuymasligi uchun. Endi biz uchtalik bilan joyga joy almashib olsak, menimcha yaxshi bo'ladi. Biz e'tibor qiling, amlet qoidasiga ko'ra biz tuxumlarni oqini, sarig'ini va barcha masalliqlarni aralashtirib tashlashimiz kerak edi bugun. O'zgacha? Hammasini o'zgacha qildik. Likopchalarimiz tayyor qildik va uni alohida olmadik, qaynab turgan o'sha chiroyli bir shirin qaynovi davom etayotgan palalarda bu jarayonni amalga oshiramiz. Layzani yordam beraman. Bo'ladi. Eng muhimi qarang, qanday chiroyli ishtaha ochar bo'ldi. Xo'sh, hech kim bulg'or qalampiri ta'midan cho'chimaydimi? Bulg'or qalampirni qo'shib bersam bo'ladimi? Yo'q, men juda sevaman. Bulg'or qalampirini sevish juda ham yaxshi, yurakka foydaliligidan xabaringiz bormi? Uni xomlayni iste'mol qilib turish kerakligidan. Yo'q. Xomlayni iste'mol qilsangiz, yurakni to'g'ri ma'noda baquvvatlashtiradi. To'g'ri ma'noda uni devorlarni, yurak devorlari qanchalik keng bo'lsa, muhtaram teletomoshabin do'stlar, o'sha qonni taqsim qilish, qonni o'sha nima deydi? Me'yorda urib tomirlarga taqsimlash jarayoni juda ham yaxshi bir amalga oshirib beradi. Mana hozircha yetadi. Bu likopchamizga ham bulg'or qalampirdan qo'shishingiz mumkin. Zo'r bo'lardi, rahmat. Bu likopcha yashirmasam, yanglishmasam sizning likopchangizga o'xshayapti, to'g'rimi? Ha. Takalluf ko'rsatish so'raganingizga qaraganda. Yanglishmadingiz, Jamshid. Mana nonni ushatamiz. Nonni ushatish kerak, aslida kichkinadan, lekin mayli. Bugun nonni, masalliqlarni o'zim olib kelganim uchun. Endi bugun siz mezbonsiz shunga. Bilasizmi, odatda qovurilgan tuxum har qanday shaklda, qandaydir masalliqlar bilan bo'lmasin, baribir nonni botirib yeyishga nima yetsin, to'g'rimi? Qani, nonli tuxumli non deydik. Qani, marhamat. Nazizaxon, buni sizga yo'llandim. Rahmat. Jamshid, Dilnoz, yoqimli ishtaha. Rahmat sizga ham. Qani? Qani, ajoyib. Mazali. Qani? Bilasizmi, nimaga Layza oyoq tirab aralashtirmayman deb turib olganingizni endi bildim. Har bir ta'mini o'ziga qolishini xohlagan ekansiz. Menga juda ham yoqdi. Aziz muxlislar, hurmatli tele tomoshabinlar, siz ham tayyorlab, hozirlab ko'rishingiz mumkin va oila a'zolaringizga taqdim etish imkoniyati bor sizda. Gap bo'lishi mumkin emas, Jamshid aka. Sizga yoqimli ishtaha. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, o'zimizning milliy telekanalda Shirchoy dasturi davom etadi. Yana bir bora eslatib o'tamiz, dasturimizning bugungi mehmoni O'zbekiston 24 telekanalining boshlovchisi Jamshid Umrzoqov. Yana bir bora xush ko'rdik. Jamshid, nonushta haqiqatan ham juda ham mazali, shirin, lazzatli chiqdi. Ayniqsa menga juda ham yoqdi. Lekin Dilnozni xotirasi kelarmikan, qaytarmikan o'ziga deb umid qildim nonushtani tanovul qilgandan so'ng, lekin Azizaxon, Layzaxon, to'g'ri. To'g'ri. Baribir nonushta ham yordam bermadi. Mayli, ko'rsatuvimiz eson-omon tugatib olaylik. Jamshid, yaxshilikka bo'lsin. Albatta. Qanday taomlarni sevib iste'mol qilasiz o'zingiz? Oxirgi kunlar sog'lom tanovulga o'tganman. Endi shunaqa tarjima qilish joiz bo'ldi. Oho. Endi erkak kishida shu jasadiga, shu gavdasiga o'tolalar yeyishini noto'g'ri, lekin uni tunets balig'i yoki bo'lmasa boshqa o'zimizga yoqadigan go'shtlarni kam kaloriyasi bilan aralashtirib yeyishga harakat qilyapman. Umuman olganda baliq mavzusi ovqatlarda ham dominant bo'lsa, rad qilmayman. Demak, dengiz taomlarini sevib iste'mol qilasiz. Uyda, xonadonda, oila davrasida ham ko'p taylab turasizlarmi dengiz taomlari? Aynan oila davrasida. Oila davrasida. Oila davrasida maxsus salatim bor. Farzandlaringizga yoqadimi qizchalarga? Juda to'g'ri savol. Kichkina qizim negadir yoqtirmaydi. Meni nazarimda u baliqni to salatga kelib qo'shilgunga qadar bo'lgan trik taqdirini o'ylasa kerak. Tasavvur qiladi baribir. Yaqinda masalan kichkina qizimga yangi yil bayramida qorboboga rostdan tirik quyon buyurtma berganda, tirik quyon sovg'a qilindi 31 dekabrda. Katta qizim doim cho'chitadi. Sal semirtirib so'yamizmi adajon deb. Qizim rostdan ishonadi. Tabiiy.
Albatta, ikki nafar bir-biridan chiroyli, shirin, kichkintoy qizchalari bor. Umrlari uzoq bo'lsin. Albatta, umr yo'ldoshlari mana ko'pchilik yurtdoshlarimizga juda ham yaxshi tanish. O'z kasbini mohira, mashhura Dilnozaxo Umrzoqova ham bugungi kunda faollik bilan o'z sohalarida faoliyat olib bormoqdalar. Jamshid, ko'pchilik yurtdoshlarimiz, muxlislarimiz sizni har doim jiddiy obrazda, jiddiy qiyofada ko'rib o'rganishgan. Chunki mamlakatimizning ijtimoiy siyosiy hayotiga doir bo'lgan mavzular, dasturlarni omma e'tiboriga taqdim etishda bugungi kunda yetakchi boshlovchi deb qo'rqmasdan ayta olamiz. Avvalambor bu juda ham mas'uliyatli va sharafli vazifa. Oiladachi, qandaysiz? Farzandlaringiz ekranlarda ko'radi, to'g'ri, ular ham qarindosh urug'lar. Quda tomon deyishimiz mumkin. U yerda ham shunga jiddiymisiz yoki boshqacha kayfiyat? Agar vaqt topib, albatta Dilnoz bilan, yaqinlar bilan, Jasmina bilan eshik taqillatib, dam durustdan ogohlantirmay kelsanglar, ehtimolki kichkina qizim Samira yelkamda o'tirganini, Soliha qizim otga o'xshatib ustimga o'tirib olganini ko'rishinglar mumkin. Demak, uyda har doim harakat qilaman bu jiddiylikdan chiqishga. Bilasizmi, bitta formatda yurish odamni qaysidir ma'noda toliqtiradi emas. Oilada samimiylik ko'proq kerak bo'ladi. Efir davomida ham albatta jiddiy qiyofada samimiylikni aralashtirishga, u bilan ozgina omixtalashtirishga harakat qilaman, lekin uyda do'stlar davrasida hazilkashman. Bizga boshlovchi sifatida jonli efirni ustun jihatlari sir bo'lmasligi mumkin. Menimcha teletomoshabinlarga, yurtdoshlarimizga juda ham qiziq. Osh rekordida kun davomidagi translyatsiyada har bitta boshlovchining ishtiroki meni zavqlantirdi. Ana o'shanda biz ham O'zbekiston 24 ijodiy jamoasi Toshkent kanali to'g'ridan to'g'ri bo'lib yoritdik. Bu narsada hech bir bu bizni raqobatchilarimiz demadik. Bilasizmi, jonli efir bu sizlarga albatta bu sir bo'lgan, ma'lum bo'lgan jihat emasligiga men ham iqrorman. Nutq, ovoz, talaffuz, ko'rinish, bir varroq matnni yoza olishlik bu teleboshlovchiga xos bo'lgan qo'yilayotgan talablar desak, menimcha hech ham mubolag'a bo'lmaydi. Bu talablarga bugungi kunda to'liq javob bera oladigan boshlovchimiz bilan bugun studiyamizda ajoyib bir o'yinni o'tkazish niyatimiz bor. Bitta shartimiz bor. Xo'sh-xo'sh. Ya'ni tez aytish. Tayyormisiz Jamshid? Tayyorman. Jamshid akaga hozir o'ylab turib, mayli endi qaysi bir tez aytish. Dilnoz o'ylab, Jamshidning imkoniyatlaridan kelib chiqib, imkoniyatlari ko'p. Qishki martaligi tabiatdan kelib chiqaylik. Qish haqida. Ha. Qishda kishmish pishmasmish. Kishmish pishsa qishmasmish. Qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish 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 qishmasmish. Keyingi nafas ozgina xunuk chiqqandan ko'ra yaxshi to'xtatib qo'yamiz. 6 marotaba bo'ldi. Ana endi suhbatimiz davomida Jamshid, biz sizga tezkor savollar bilan murojaat etamiz. Siz esa qisqa londa javob berishingizga to'g'ri keladi. Tayyormisiz? Boshladik. Marhamat. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz? Dilnoz, bir hafta avval. Bir hafta avval. Sababini so'ramang. Eng yaxshi ko'rgan rangingiz Dilnoznikidan umuman farqli ravishda. Siyoh rang. Siyoh rang. Agar filmga taklif qilishsa, qaysi rolni ijro etgan bo'lardingiz? Filmga taklif bo'lgan. Jahon farqi yo'q. Ha. Amir Temur. Amir Temur. Jamshid, siz uchun eng go'zal nikoh, ya'ni ma'noli ko'zlar qanday bo'lishi kerak? Qanaqa tasavvur qilasiz? Minnatdor bo'layotgan qizim nigohlari, ularga munosib ota bo'lishga harakat qilayotganini, ular uchun harakat qilayotganini payqayotgan nigohi. Ishoning, o'g'ilni nigohi otaga nisbatan nimadir hamisha talab so'raydi. Biz tabiatan o'g'illar shunaqamiz. Otamizdan hech bo'lmasa avtomobil bo'lishini. Bu toza haqiqat. Lekin qiz farzand hamisha o'zini mehrini ko'zda ifodalab turadi, minnatdor mehrini. Armoningiz shu yoshgacha. Hali vaqt bor-ku, lekin baribir. Aytsam qanchalik to'g'ri bo'lar ekan, lekin armon deb bo'lmaydi. To'g'rilash imkoni bor bo'lgan narsa armon emas ekan. Tilni mukammal o'rgana olmaganim. O'zimga kerakli tilni. Demak, bu hali armon emas, aytmoqchimiz. Hali bemalol ulgurishingiz mumkin. Suhbatimiz so'ngida ustozlarni bir yodga olib o'tsak. Ustozlar borasida juda ham baxtli insonman deb o'ylayman. Haqiqatda baxtli insonman. Furqat Zokirov, Husniddin Ergashev, Madam Safarov,
Bilasizmi, madamlarning talablari shu qadar ajoyib ediki, serqirra bo'lishni talab qilarlar. Boshqa hech qaysi bir ustozlarimiz serqirralikni deyarli talab qilmagan. Bugungi kunda esa sahnada asosan yashirmayman, Dildora Rustamova ko'p narsalarni oshkor qila boshladilar. Ungacha Dildora opada mavhumli demayman, lekin ozgina bilimni qizg'anish bor edi Dildora opa. Sizda shu odat bor edi, lekin bugungi kunda oshkor qilyapsiz. Ming rahmat. Abdumomot Bosarov harakat qilganmiz. Bitta, ikkita bo'lsa ham shu ularni madaniyatlarini olishga, ulardagi o'sha o'ziga xoslikni olishga juda takrorlamasak ham. Ular juda ham ko'p, bugungi kunda juda ham ko'p. Metrlar shaxsan biz ishlayotgan zamon, Laziza, ishoning metrlarga to'la va ulardan unumli foydalanishga harakat qilaman. Katta rahmat Jamshid aka, ajoyib samimiy suhbat uchun, qolaversa tashrif uchun. Albatta, o'zingizga eng ezgu tilaklaringizni izhorlashingiz mumkin. Muhtaram teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar, qadrdonlarimiz, azizlarimiz. Ekranda pultni olib yoqar ekansiz. Bugun yangi boshlovchilar, yangi kayfiyatni erta tongdan e'tibor qiling. Siz uyqudan uyg'onib, oynaga qarab ulgurmaganingizda, lekin o'zini orasida tutgan chiroyli qiyofalarni ko'rasiz. Bularni hammasi ishoning, faqat siz uchun. Shu mehnatlarni hammasi siz uchun. Kayfiyatingizni ko'tarinki bo'lishida, biron bir informatsiyaga ega bo'lishingizda, uydan chiqib to avtomobilingiz ruliga o'tirishingizga qadar bo'lgan jarayonda biz teleboshlovchilar, televideniya xodimlari astoydil harakat qilamiz kayfiyatingizni ko'tarinki qilishga, biron bir ma'lumotdan boxabar qilishga. Shu yo'ldagi hamma harakatlarimiz siz uchun ekan, demak, biz sizni sevamiz, sizni ardoqlaymiz, sizni hurmat qilamiz deb barolaychilarimiz ortiqcha. Shunchaki tomosha qilishda davom eting. Qaysi telekanal bo'lishdan qat'iy nazar, bugun O'zbekiston media makonida shu qadar rangorangli, shu qadar ajoyib bir rivojlanish bosqichida davom etyaptiki, bu bugungi zamonaviy yangi bosqichda davom etayotgan islohotlarga hamohang desam to'g'ri bo'ladi. Biz faqat va faqat sizlar uchun tomosha qildiramiz, namoyish etamiz, ko'rsatamiz, ijod qilamiz. Boringlarga shukr. Va gapiramiz, deymiz. Albatta gapiramiz. Katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azizlar, Shirchoy dasturi davom etadi. Mana azizlar, mehmonlarimizni ham izzat bilan kuzatdik. Uch choynak shirchoyni tugatdik. MTV kanalini tomosha qilayotgan xalqimiz, azizlarimiz, mehnatimiz, mehrimiz faqat siz uchun. Siz kundaligingizni olib keling. Nima uchun, Dilnioz? Endi o'quvchi bo'ldim-a sizga? Bugungi boshlovchiligingiz uchun men shaxsan o'zim o'qituvchi bo'lib 5 baho qo'yaman. Siz qoyilmaqom muddaladingiz, gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat kuya, lekin bahoni siz emas, muxlislarimiz, teletomoshabinlarimiz qo'yishadi, to'g'rimi? Albatta, lekin shu ko'rsatuvda sizga bir savol bermoqchiman. Mayli. Ismingizni kim qo'ygan? Chiroyli. Latofat. Juda ham chiroyli ism. Bu is qo'yganlar. Qanaqa Latofat? Laziza meni ismim Dilnioz. Latofat emasmi? Ko'rsatuvni tugatib olaylik. Xavotirlanyapman. Qancha vaqt bo'ldi, o'tib ketmayapti. Dastur tugashi bilan o'zim sizni shifokorning huzuriga olib boraman. Siz beraman. Bo'lsa, shu choyni ichib, keyin xayrlashamiz. Iching-iching demas. Zora yordam bersa. Xotiram qaytganga o'xshaydi. Yo'q-e? Qani, unda qanday savol bersam ekan? Mening ismi sharifimni to'liq aytib bering. Sizmi? Laziza Nozimxonova Mansurovna. Voy, xudoga shukr Dilnioz. Shirchoy hamma narsaga davo. Kayfiyatim ana endi a'lo. Aziz teletomoshabinlar, siz hech qachon xavotir olmang, chunki bizni aslo yodimizdan ko'tarilmaysiz. Azizlar, o'zingizni biz uchun va yaqinlaringiz uchun asrang. O'zimizning milliyda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.